Nebijanka qutlug tavafimiz muborak bo'lsin. Texnimizin o'tgan salomat bo'lishini istaymiz. Demakda yuqoridagi ustozlar qarindoshlarimiz degandek Nebijankamizniki vatandagi bo'libmi ki ikkinchi bir avlod deb ataylik. Hozirgi yashi 50 yosh va undan keyingi bir turkum millatchi yoshlar orasidagi ta'siri haqiqatan g'oyat zo'r, kuchli deyishga bo'ladi. Men maktabda o'qish, Urumchida yashash va keyin igilik tiklash sababidan vatanimizniki har qaysi joylarga ko'p ziyoratlarni qildim. O'zimiz qilayotgan hem medeniyet hem iqtisod xarakterdagi faoliyatimizning sababidan ko'p qatlamli aloqa bo'ldik. Butkul jamiyatda o'rtaq bir qarash shakllanib bo'lgan, ya'ni bo'lsa-mu Uyg'urning tarixiga bo'lgan ishonch, Uyg'ur millatiningki o'tmishiga bo'lgan mehr-muhabbat, hurmat va shu davrda Uyg'urlikdan Uyg'ur millatining tarixi va bugungi qismatlaridan to'liq xabardor bo'lgan ommaviy kayfiyat shakllanib bo'lgan. Albatta, shunaqa kayfiyatning shakllanishida bayotin qilib degandek Turg'un Almas va Turg'un Almasning keyingi vakillik xarakteriga ega Nebijanning ta'siri bor deyishga bo'ladi. Xinjiang madaniyati jurnali Uyg'urlarniki qo'g'lashib o'qiydigan eng asosli axborot vositasi. Ammo Xinjiang madaniyatida Nebijanning maqolasini izlab o'qish bir mezgil rasmiy qizg'inlik aylangan. Nurg'un odamlarniki shu madaniyat jurnaliga qiziqishmi Nebijanning asarlaridan boshlangan deyishga bo'ladi. Men bu vaqtga to'xtalmay, ammo meningki Nebijan akamizningki muvaffaqiyatining orqasidagi sabablar degan temada biroz kasbiy sevgi to'xtalgim keldi. Qisqa qilaman so'zimni. Endi muvaffaqiyat, har qanday bir muvaffaqiyat bir insonningki davrdan olqib o'taladigan bir emgak qoldirishiga bog'liq bo'ladi. Agar biz Nebijan Tursunni muvaffaqiyat qozondi deb muayyalashtirgan bo'lsak, undaqda Nebijan Tursun mushu davr biz yashayotgan 2023 va 2050dan halqagan keyingi bir avlod Uyg'urlarga qoldira oladigan davrning sinfidan o'tgan bir asar qoldirgan bo'lsa, Nebijan Tursun shundoq bir muvaffaqiyatning egasi bo'lgan bo'ladi. Mening shaxsiy tushunishimcha bugungi davrda muvaffaqiyat faqat tarixga yozilgan harakat qoldirish emas, balki tarixga yozilgan va arziydigan kishilarni bizga bildiradigan faqat bir necha insonlarning bo'g'aliq uchunmi u bir muvaffaqiyat bo'ladi. Davlatdan Nebijan Tursun Uyg'urning aşı tarixidagi shu muvaffaqiyatimizni bizga bildiradigan birdan bir inson. Va men ishlaymanki, bu Nebijanning bu asri Nebijanning muvaffaqiyatiga vakillik qilgan bir qat asar bo'ldi. Bu davrning tarixini olib o'tadilar. Bu yerda 5 omil Nebijanning muvaffaqiyatini belgilagan. U bo'lsa-mu nishonining nihoyatda aniq konkret bo'lganligi. Ya'ni Uyg'ur tarixini men yo'rtib bermay, keyingi bir avlodga qimmat bir asar qoldiradigan bir nishon bu Nebijanning barliq harakatlar va ifodasini topgan. İkincisi Nebijanning ma'rif va o'zining kasbida ma'lumotni cho'nqurlashtirishi, kasbiy bilimni yetishtirishi bu muvaffaqiyatga ikkinchi halqiliq omil deb o'ylayman. Uchinchisi fokus nuqtasi. Ya'ni o'zi qilayotgan shu nishon qilgan ishdan ozmay, talmay, zehnini shunga berganligi Nebijan Tursunning muvaffaqiyatiga eng halqiliq omil deb o'ylayman. Chunki biz atrofimizdagi kishilarni kuzatsak, kishilarningki zehni fokus nuqtasi naytida alınmış gidiyor. Bugün bir nokta, bugün ertege alınmış gidiyor. Bunun bilen o adamın kesipleşmesliği ve özü başlayan işini ahirde çıkmalı tüpeli mağlup olur. Ama Nebijan'ın ki hayatındaki izcilik varsa o tədqiqat, tarih, axbaratçılık. Axbaratçılık Nebijan'ın tədqiqat için bir arx görünüşü, alaka dairesi, materyal toplaşını ibaret bir kesbini biz için təminləmək. Bu bir faydalıq əvval deyişki oldu. Bu üçüncüsü fokus noktası. Dördüncüsü Nebijan nəhayət yaxşı olan bir xarakterli ekan. Mən gözətsəm Nebijan akamiz. Çünki insanın ki xarakteri onun qəlbəqləşirki ən mühim amil. Əgər sən uruşqaq bolsan, aldıranğı bolsan, təndak bolsan, çıdımaz bolsan, əsədxor bolsan,
Kişilerle hemkarlaşamazsan, sen utuq kazanamazsın. Utuq kazansan mı idrak kılınmaysan. Ama köpünç utuq kazanğan insanlarda temkinlik, çoğunkurluşuş, anlayıbaplık, insanlarla yaxşı ötüş, bu bir kadar pişkan, mükemmelleşken bir karakterden ibaret olur. Bu belki Nebican'daki barlık muvaffakiyatlarındaki en asasın birisi buluşu mümkün. Bunun için Nebican beşincisi naydı yaxşı boğan ictimai alaka maharati ekan. Men ko'rsatsin. Nebijan Tursun faqat mushu biz yashayotgan Amerikadagi Uyg'ur jamoati bilan emas, dunyoning har qaysi yeridagi Uyg'ur jamoati bilan nayt zich aloqa saqlab kelyapti. Buni ko'rsatishimcha. Meni WhatsAppda o'zi qurgan tarifi bu bo'lsin va yoki sosyal medya orqali bo'lsin. Bu intayin mühim bir fazilat. Çünkü utuq kazanganın hemisi en ahırda o üstüne çıkan sıra yetki yigani kaldı. Cemaatin ayrılıp kaldı. Çünkü onun ornu tiklengen sıra o yigani bulup kaldı. Kişiler ondan yakılıştın eminidir. Ama bunun için insan özünün etrafındaki eğer boran çıksa yigani bir binanı yıkıp taşır. Eğer igiz binanı fakat birlik olsa küçük boran şu igiz binanı yıkıp taşlar. Şunun için pişkan, akıllı adamda ben yalnız yıkılmayın. Yıkılsam ulumni, çımaytımı, ten yıkılmayı etrafı adam bana yıkıldı. Şuna 60 yaş bugün biri ekili baktı. Hem de bu mühim asas taraflarla uyulum. Benim nazarımdaki Nebican'daki biz için kaldırılan tüpsi üç yerge cemleşiyor. Birisi Uygur milletçilik nezariyesini terakki etmişler. Nebican Tursun'daki tarihi tüpsi tarihi yazılıdır dep oylayman. Çünkü aziz kardeşler hem onların dikkatli olsun. Bugünkü devirde Xitay ve Xitay'ın ittifakdaşları, Xitay ile iddiacet okşaydıqlar dünyanın her qaysi yerlerinde bir amal kılıp Uygur degen namı yoktu atılar. Uygur'un tuzunu ye, Uygur'un tamıqını ye, Uygur'un usulunu oyna, Uygur'un kızını ile, Uygur'un oğluğu tiki, Uygur'dan birli yaşa, Uygur'un cemaati verip Uygur degen millet yok. Biz Uygur emas dediğin bir nezariye bağlantılar edep ketiyotdu. Şunun aldığını alırgan. Yani özümüzden işini durup bizler okşaş iddia edip durup şu nezariyenin pazarlısı var. Bu nezariye geldiğinde karşı birden bir yaxşı usul uzaq tarixta. Əsrlərdən bir danışıqdan tarix nəzər tutulmuş bu en mühim asas ekan. Bu cəhət alğan çağda mən min sözlüsən siyasetçi yoki siyaset bilan o'qiyotgan bo'lg'achqa nazariyatchi bo'lishi mumkin. Ammo Nebijan Tursun buni tarixiy faktlar bilan yo'ritib berganligi uchun Uyg'ur degan bu ism faqat bugun paydo bo'lgan emas, balki asrlar bo'yi Orxun va bundan burungi davrlardan kelgan bir ism deb buni dunyoga bildirishda Uyg'urning o'ziga qoyil qilishda eng kuchli paketini bizga bildirib berdi. Bunun için Nebijan Tursun rahmet İshak Arzu'da Uygur'un namı mengi yok olmaydı. Bunun Nebijan'daki bugünkü devir siyasetçilerimizge kalısını özgertişte mühim tepkisi var oylayman. Ahırda Nebijan Tursun bizdeki Amerika ve dünya karşıdaki Uygurlar bilen O'rta Osiyo Uygurlarının arasındaki alaqını ravolantirishda g'oyat zo'r to'p qo'shdi. O'ylab boqaylik. Erkin Osiyo radiosiniki O'rta Osiyoga oid ishlarni agar Nebijan Tursun ve Nebijan Tursun alaqasidagi hamkorlikdagi nurg'un qarindoshlarimiz aloqa qilib shu ziyolilarni, san'atkorlarni, siyosatchilarni, korxonachilarni turishtirgan bo'lsa biz bilandik ularni. Bilmaydik. Nebijan Tursun alaqasidagi nurg'un ilg'or qarindoshlarimizni o'ziniki yozayotgan maqolat yozgan bo'lsa, turishtirgan bo'lsa biz ularni bilmaydik. Albatta Nebijan Tursun yana chet ellardagi vatandagi isli Uyg'urlarni shularga turishtiradi. O'rta Osiyoda Uyg'urlar Uyg'urning ma'rif, millatchilik, madaniyat sohasidagi eng kuchli yildizi. Biz ularni ayrılanmayız. Ularni ayrılsak qat'iy bo'lmaydi. Bunda Nebijan Tursunning roli g'oyat zo'r, muhim ahamiyatga ega. Eng oxirida har qanday bir insondagi to'psida eng muhim bir ish platform ta'minlash. Sen utuq qazanding, qalb qazanding, puling bor bo'ldi, shuhrating bor bo'ldi, sahnang bor bo'ldi. Sen platform yaratgan kelsa, cho'qimki sizning platformdan sizning noming ko'tarilib bo'lgandan keyin boshqa insonlarga foyda olish kerak. Sen yaratgan shu sahnadan boshqalar foyda olgan bo'lsa, sen boshqalarning seniga ochiq olgan bo'lsan, senden başkalarımız senden ne bilip menfaat kazanıp kutu kazanılgan bolsan. Sen general olap birli general emez, bir neçe general payda kılgan bolsan. Sen bay olap fakat birla bay emez, bir neçe bayla payda kılgan bolsan. Sen hakikaten uluq kutu kazanmış bolsa. Nebijan Tursun özünün sahnesi arkalı aşındaq yaxşı işlanıp olaptı. Ve başkalarının şundaqlaşını ümit kılman Uygur'un tarihi, Uygur'un milletçilik nezlesini yaratıp attan kırnaşlarımızda
Nebican başlagan belenge köp rahmet.